Menga hech kim qilib bermaydi nonushta. Foydasi bo'lmagan va bu meni nolishdan. Qo'rqma hayotda o'zingnikini olishdan. Qo'rqim bir umr bitta o'rinda qolishdan. Maktabda senga buni o'rgatishmaydi. Maktablar tayyorlamaydi lider. O'rta klass ishlaydi va doim deydi. Ular doim berganini yeydi. Bu gapda ko'zing ochiladi. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar hamda kuzatuvchilar. Bugungi bizning yangi mavzumiz bo'linmaga doir masalalarning ikkinchi qismi bilan tanishamiz. O'tgan darsimizda biz bo'linmaga doir masalalarning birinchi qismi, ya'ni sodda holatlarini ko'rib chiqdik. Ana endi bugun biz sizlar bilan sal murakkabroq holatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Kitobimizda o'quvchilar birinchi misolimizga qaradik. Birinchi misolimizda aytayaptiki, 42 ni 3 ga bo'lib bering deyapti. Demak, ko'rsatmasini ham ko'rsatib qo'yib, kitobimizga hamma qarab turib, ko'rib turibmiz, demak. Xo'p, demak, birinchi misolimizga qaradik. Birinchi misolimizda 42 bo'lib 3 teng. Ana endi buni biz o'quvchilar o'tgan safar ko'rdik, ustun shaklda bo'lishni. Buni ham o'sha burchak usuli deyiladi, ustun shaklda ko'rilaveradi. Demak, 42 ni bo'lishimiz kerak 3 ga. Bunda 42 ni 3 ga bo'layotganimizda karrada yo'q o'quvchilar. Shuning uchun biz birinchi bo'lib 4 ichida ko'ramiz. 4 ichida 3 talikdan nechta bor? Bitta. Demak, 4 ichida 3 talikdan bitta bor ekan. Ana endi mana shu 1 ni qaytarib ko'paytiramiz. 1 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 3, o'sha 3 ni qaytarib yozamiz. Demak, 4 dan 3 ta ayiradigan bo'lsak, 1, 1 ni 3 ga bo'lib bo'lmaydi. Shuning uchun yordamga 2 ni olib tushamiz. 12 bo'ldi. Ana endi 12 ni ichida 3 talikdan karrada bor, 4 ta ko'ramiz. 4 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 12 va ayirib qo'yadigan bo'lsak 0. Demak, 42 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, javob nechaga teng ekan? 14. Savollar bormi o'quvchilar? Yaxshi, qaranglar. Demak, 1 dan boshlab 12 gacha bo'lgani hammasi shu tipda ekan. Xo'p, yana bitta ko'rib beraman. Masalan, 11-siga qaraylik. 11-si. Birovlar burchak usulida bo'lib ketyapman. 184 ni bo'lishimiz kerak ekan 8 ga. Bu ham karrada yo'q. 1 ichida ko'rsak 8 talikdan bo'ladimi? Yo'q. Demak, 18 ichida ko'ramiz. 18 ichida 8 talikdan 2 ta bor. 2 ni 8 ga ko'paytiradigan bo'lsak 16 va 18 dan 16 ni ayiradigan bo'lsak 2. Keyin yordamga 4 olib tushamiz. 24 bo'ldi. 24 ichida 8 talikdan 3 ta bor. 3 ni 8 ga ko'paytiradigan bo'lsak 24 va ayirib qo'ysak 0. Demak, 184 ni 8 ga bo'lsak, qiymat nechaga teng ekan? 23 ga. Savollar bormi o'quvchilar? Yaxshi. Demak, endi o'quvchilar biz sal murakkabroq bo'lgan misollarni ko'rib chiqdik. Ana endi bizga masala ko'rinishida berganlarni ko'ramiz. Misol uchun 14 qaradik. Bitta eshikni mustahkamlash uchun 6 ta mix kerak bo'ladi. Biz 156 ta mix bilan nechta eshikni mustahkamlashimiz mumkin deb qo'ydik. Demak, 14 ga qaradik o'quvchilar. Xo'sh, 156 ta miximiz bor ekan, jami bo'lib. Endi shuni har bitta eshikka 6 tadan ketadi. Demak, bu degani 156 ni 6 ga nima qilishimiz kerak degani? Bo'lishimiz kerak degani. Demak, 1 ta ichida ko'rib bo'lmaydi, 15 ta ichida ko'ramiz. 15 ta ichida 6 talikdan 2 ta ko'ramiz. 2 ni 6 ga ko'paytirsak 12, 15 dan 12 ni ayirib tashlashadigan bo'lsak 3 va yordamga 6 ni olib tushamiz. 36 ni ichida 6 talikdan 6 ta bor. 6 ni 6 ga ko'paytirsak 36. Demak, 36 ni 36 ni ayirib qo'ysak 0. Xo'p, o'quvchilar, javobimiz nechta eshik deymiz? 26 ta ekan. Savollar bormi? Yaxshi, demak davom etamiz. O'quvchilar, mana qaranglar. Aksariyat misol masalalarimiz shu birgina bo'lish orqali ishlatiladi. Xo'p, 17 ga qaradik. Farruxning telefonining bahosi 207 dollar. Lazizning telefoni esa Farruxnikidan 9 marta arzon. Arzon desa, demak past degani. Ya'ni unikidan kamroq. Marta degani uchun demak 207 ni 9 ga bo'lib qo'yamiz, chiqadi. Keyingisi qaranglar, 18 dan boshlab 31 gacha bo'lgan misollarimizda o'quvchilar 2 xonali songa bo'lish ekan. Bundan ham ko'rib beraman, qaradik. Demak, xo'sh, 20-siga qaranglar. 20-sida aytayaptiki 56 bo'lib 14. Bunda o'quvchilar biz fikrlaymiz. Ya'ni
Chicha chuqurroq o'ylashimiz kerak ular. 56-da 14 talikdan. Masalan, mana bu 8 keltiradi, 3 keltiradi, 6 keltiradi. Bular karrada bor. Lekin mana bu 14 karrada yo'q o'quvchilar. Shuning uchun biz bunda jicha fikrlaymiz. Ya'ni 56. Tasavvur qilinglar, mana bu 6. 6ni necha bilan tugaydi? Mana bu 4ni necha karraga ko'paytiradigan bo'lsak 6 bilan tugaydi. 4ni 1 ga ko'paytirsak 4 bilan tugaydi. 2 ga ko'paytirsak necha bilan tugaydi? 8 bilan. 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 2 bilan tugaydi. 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak 6 bilan tugaydi. Endi sinab ko'ramiz mana shu 4 ni. Demak, 4 ni yozyapman. 4 ni ko'paytiraman 4 ga. 16 ni 6si 1 yodda. 4 ni 4 ga ko'paytirsam 4, yodimizda 1 bilan 5. Ana, demak 56 ni 56 ni ayirsak 0. Demak 56 ni 14 ga bo'lsak 4 ekan. Bu faqat 3 xonali bo'lsa 3 xonali kelib qolgan. Ya'ni xona birliklari bir xil bo'lgan holatlar uchun. U boshqacha bo'ladigan bo'lsa, masalan, mana ularda bunaqangi deyolmadik. Chunki nimaga? Agar yetmay qolgan taqdirda ham davomi bor. Bunda esa davomi yo'q. Xo'p, demak, keyingi misolni ko'ramiz. Masalan, 30-siga qaraylik mana. Yonidan yozyapman o'quvchilar. 384 bo'lish kerak ekan 12 ga. Mana bunda ham mana 3 xonali 2 xona keltirgani uchun o'ylanmasdan 38 ichida ko'rib ketaveramiz. 38 ichida 12 talikdan 3 ta bor. 3 ta 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak 36, ayiradigan bo'lsak 2, 4. Ana endi 24 ichida 2 ta bor ekan. 2 ni 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak 24. Demak, 24 dan 24 ga ayirsak javobimiz 0. Demak, misolimiz javobi 32 ga teng ekan. Savollar bormi o'quvchilar? Ana, demak, bu tipdagi misollarni ham ko'rib chiqdik. Ana endi 32 ga qaraydi. Abdushukur maktabga borib kelish uchun yo'l haqiga kuniga 11 tanga sarflaydi. U borib kelish uchun deyapti. Demak, borish uchun, kelish uchun ikkalasi bo'lib turib 11 dollar sarflaydi ekan. 11 tanga ekan. Abdushukurga 132 tanga yo'l haqqi uchun necha kunga yetadi? Ya'ni 132 dollar 132 ta tangasi bor ekan, u necha kunga yetadi deyapti. 132 ni 11 ga nima qilish kerak? Bo'lishimiz kerak. Bo'ldi, kelib chiqaveradi. Demak, keyingi betiga o'tamiz o'quvchilar. Borgan sari masalalarimiz qiyinlashib boryapti o'quvchilar, e'tiborli bo'lamiz. 34-sini ishlab beraman. Qaraylik 34 ga. Demak, 34. Maktab kutubxonasiga 18 bog'lam kitob keldi. Bu kitoblar umumiy hisobda 198 ta bo'lish kerak. Demak, har bir bog'lamda nechtadan kitob bor? Demak, 198 ni biz bo'lishimiz kerak 18 ga o'quvchilar. Ya'ni jami bo'lib buncha ekan, har bittasida bunchadan bo'lar ekan. Demak, nechta bog'lam bor deyapti. 19 ichida 18 talikdan bitta bor. Ko'paytiradigan bo'lsak 18, ayiradigan bo'lsak 1, tepadagi 8 ni olishamiz. 18 ichida 18 talikdan bitta bor. 18 ga 1 ni ko'paytirsak 18, ayirib qo'ysak 0. Demak, javobimiz o'quvchilar nechta ekan? 11 ta. Savollarimiz bormi? Demak, keyingisiga o'tamiz. 36. Tegirmondan un chiqarilgan so'ng taroziga tortildi. Jami un 575 kilogramm chiqdi. Ularni 25 kilogramlik qoplarga solib chiqsa, necha qop un hosil bo'ladi debdi o'quvchilar. Qaraylik 36 ga. Demak, jami bo'lib 575 kilogramm ekan. Endi shuni biz 25 kilogramlik qoplarga bo'lib chiqish kerak. Bu degani 25 ga bo'lish kerak. 57 ni ichida 2 ta ko'ramiz. Bu 50 ga teng. Ayiradigan bo'lsak 7 va 5 ta olib tushamiz. 75 ta ichida 3 ta ko'ramiz. 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 75. Ayirsak 0. Demak, javobimiz o'quvchilar necha qop ekan? 23 qop deb qo'yamiz. Demak, keyingisiga o'tamiz. Xo'p, misollarimiz o'quvchilar 39 ta ekan. Mana bu yerdagi oxirroqdan bitta oldingisini ko'rib beraman. Mana 38 ga qaraylik. 38 da aytayaptiki, sotuvchi 930 metrlik mato sotib oldi. Endi bu matolarni 30 metrlik o'ramlarga ajratib, mijozlarga sotadi. Sotuvchi bu matolardan nechta o'ram tayyorlaydi? Bilasizlar, sotuvchilar katta yuklarni olib keladi-da, ularni keyin maydalab qo'yib sotadi, to'g'rimi? Demak, u olib kelgani 930 metr ekan. 930 metr. Ana endi u 30 metr qilib turib rulonlarga aylantirib chiqargan. O'shanda nechta bo'ladi deyapti. Demak, buni 30 ga bo'lishimiz kerak.
Biz keyingi mavzularimizda yana ham tushuntirib o'taman o'quvchilar. Oxirida bittadan 0 keladiganimiz ikkalasini yo'q deb hisoblab ketaveramiz. Xohlasak shu holatda ishlasak ham bo'laveradi. 90 ta ichida 30 talikdan 3 ta bor. Chunki 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9 bo'ladi. 30 ni ko'paytirganimiz hisobiga 90 bo'ladi o'quvchilar. Ayirib qo'yadigan bo'lsak 3, tepadagi 0 ni olamiz. 30 ni ichida 30 talikdan bitta bor. Demak, ko'paytiradigan bo'lsak 30. Ayirib qo'ysak 0. Javobimiz o'quvchilar 30 bitta ekan. Xo'p, o'quvchilar, misollarimiz 39 ta ekan. Undan keyin o'quvchilar mavzuga doir mantiqiy testlarimiz bor. 5 donagina. Buni ham ishlab kelasizlar. Xo'p, o'quvchilar, mavzumiz bo'yicha savollar bormi? Biz o'tgan darsimizda o'tganimiz uchun ham bo'linma, bo'luvchi hammasini tushuntirib o'tganman. Endi unaqangi ko'p to'xtalmadim. Agar kim bunda karrani yaxshi yodlamagan bo'lsa yoki qandaydir xatolarga yo'l qo'yadigan bo'lsa, qiyinchilik tug'iladi. Agar unaqangi qilmasa, karrani zo'r yodlagan bo'lsa, umuman muammo bo'lmaydi. Demak, o'quvchilar, mavzumiz bo'yicha savollar bo'lmasa, vazifa deymiz. Vazifa o'quvchilar uy ishi va mantiqiy testlarimiz o'quvchilar. Hozirlar bilan birgalikda sinf ishini qolganlarini, o'xshashlarini birgalikda ishlab chiqamiz. Qolganini uyda ishlab kelasizlar. Uy ishi va mantiqiy testlar. O'quvchilar, mavzumiz bo'yicha savollar bormi? Yo'q bo'lsa, darsimizni yakunlaymiz.